Shadow va Dragon Cube. Biz 100 kun survival qilishga harakat qilamiz. Bu Let's Play'ning birinchi qismi va biz boshladik. 100 kun qolamiz Minecraftda. Bu qismli bo'lishi mumkin. Javobini bo'lib like bosib qo'yinglar. Ketdikmi? Ichkan kameraga o'tib. Ketdik, daraxt chopamiz. Bo'ldi, biz boshladik. Birinchi bo'lib daraxt chopishdan boshlaymiz. Bizga 3 dona daraxt ham yetib qoladi. Biz bu videoni tayyorlashga juda ko'p vaqtimiz ketgan va like bosishni unutmanglar. Obuna bo'lib patishkani bosib olinglar. 200 taga yaqin qoldi. Endi 400 ta qilib olinglar, tezroq shu oy 400 ta bo'laylik. Birinchi kirkaga solamiz. Tosh qaziymiz. Eshitgan bo'lsanglar, bu versiyada 1.21.130 da Amanda blokdan yasasa bo'ladi, eritib yasasa bo'ladi kiyimlar, qurol aslahalar. Va hattoki Naziya ham qo'shilgan. Buni ikkita xususiyati bor va sizlarga imkonim borligida ko'rsatib beraman. Birinchi foydalanish uchun keskin va silkin. Va ikkinchisi yugurib kelib urasiz. Tezligingizga qarab kuchini ko'paytirib beradi. Tosh yetib qoladi. Kirka. Shadow'ni qolib ketdim. Tushyapman. Dragon ko'p degan. Qo'shtiring nima chiqib olay. Ochib qo'y, qorong'i bo'lib qoldi. Ochib qo'ying. Endi biz ozgina cho'p yasab olamiz. Va qilich, bolta, kirka yasab olib, videoni boshlaymiz. Nima metdagimizni kavlamadingiz? Hozir kavlab olamiz. Toshli kirkada kavlanadi bu. Men ham kavlay. Ikkalamizga bemalol yetadi shu. Va bo'lmasam ketdi. Blok kerak, blok. Hozir tashlab yuboraman. Ana. Chiqing. Verstakda oldim o'zim. Birinchi bo'lib qishloq topsa yaxshi bo'lardi oziq-ovqatga. Erta olish kerakmi uni? Bo'lmasam bu yerda turamiz. g'orga o'xshash narsa bor ekan, borib ko'raman. Ko'mir bor bo'lsa. Shu ikkita ketib qolsa. Yo'q, bo'lmadi. Yana daraxt Bo'lmagan joy ekan. Bo'ldi, endi qolganini ham eritamiz. Ovqat topish kerak. Qo'y, mol. Bitta ham yo'q ekan bunaqa biyomda. Chiqib qoladi. Cho'chqadan tashqari hech nima yo'q. Jungli bor ekan, balkim qasr bo'lar u yerda. Bosamizmi? Yo, oddiy biyom ekan. Endi biz bu narsalardan Bo'lmasam orqamdan kelarsiz ko'rsatkichda. Shu ko'pirdan. Men borib ovqat topib turaman. Shu ko'pirdan endi narsalar qurol sohalar yasaymiz. Ikkitadan.
Qo'y birinchi. Faqat boshqacha rangda. Bo'ldi. Ikkita go'shtni. Endi yasashni boshlaymiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Like bosishni unutmanglar. Bolta yasaymiz. Va tayoq yetmay qoldi bizga. Tayoq yasab, endi ko'rk yasaymiz. Shunaqa videolar ko'proq chiqishini istasangiz, like va obuna bo'ling. Agar shu video 200 ta like yig'adigan bo'lsa, biz har kun o'ynab ko'ramiz. Bo'ldi endi. Kechqurun tushishni boshlayapti sekin-sekin. Dragon kubni oldiga spam bo'lamiz. Mana, hey go'sht mana. Eritish kerak buni. Mana tashlayapman. 2 dona ekan, bitta menga, bitta sizga. Bo'lmasam men yana narsa qidirgani ketdim, siz eritib turing. Buni nasl joylab olish kerak. Ularni ichga inventarga olib qo'yamiz. Bu kerak bo'lib qoladi. Talab tushguncha Bo'ldi, go'sht tayyor. Spam bo'ling. Mis topdim va ko'mir ham topdim. Shu yerda talab tushguncha yashab turamiz, ungacha chiqsak bo'lmaydi bu yerda. Fakil yasaylik. Mana hozir verstak qo'ydim. Taxtabon. Yasadim. Go'shtdan bering. Mana go'sht. Mis menga ham qo'ysin. Bo'lmaymiz kerak emas. Asliga savolimizda. Qo'shtirmay ko'mir qazib olaman. Bo'pti. Qo'y yana bor ekan. Kon topdim. Ashkonga tushdim o'zi. Tutmas ekan. Tupik emas. Faqat moblar borda bu yerda. O'ldirib yuborishi mumkin. Shunga shu yerda ertalabgacha kutib turaylik, tushamiz. Bo'ldi, go bosaveramiz. Bo'lmasa hozir misni yig'ib olay. Aslaqa yasash kerak. Tushib qoldi. Degan go'rga. Nima bo'lyapti? Shadow pakinul igru. Shadow chiqib ketdingiz. Sizda ozgina nosozliklar bo'ldi. O'lmagan bo'ling. Men ungacha mislarimni eritib, sekingina aslaqalar yasab olaman. Wi-Fi o'chib qolmadimi? Wi-Fi? Yo'q, yaniq turibdi. O'zida. Bo'ldi, chiqdi. Ha, chiqdimi? Bo'lmasam verstak qani? Endi narsalarni eritishga pechkalar. Ana men qaytib kirdim. Uzrasizlar, ozgina nosozliklar bo'lib qoldi serverda. Va albatta boshqa qaytarilmasligiga harakat qilamiz. Go endi g'orga.